Cobalt Dark Moon Blue degan rangiga qiziqqanlar bo'lsa, 23-yil akalar, mashina tiniq turibdi. Bu ham top toza aka. Пробег i 44 ming yurgan ekan. Yo, просто mashinani qarang. Полик i, чехол полик i bor ekan. Оранжевый полик dan monitorlari bor ekan. Mashina holati чётко turibdi borib. Mashina top toza. Balon holatlari ham yangidek turibdi. Injektor nimasi edi? Injektor propanda. Akalar, hozirgi qishni kunida bemalol olib, любой joyda to'ldirib yuraverasiz. Maza qilib propanda yurasiz akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz. Holat идеальный. Olasiz, minasiz. Mashina чётко turibdi. Turishini qarang aka mashinani. Aka, nechi pul bu aka? Bo'lishini 11 300 dollarga beramiz. 11 300. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. 11 300 ga Cobalt. Omali 23, 44 ming yurgan. 44 ming yurgan. Nomerlari 93lik 484 20 04. Bemalol telefon qilib kelaverasizlar. Manzil qizig'i bo'lsa, ustida kelib baraka qilgani Kirgilida sharqdan tushib kelishda 3-навес ni tagida mashinalar turibdi. Bemalol telefon qilib ko'rib, ustida yana baraka qilaverasizlar.